Xullas, hurmatli obunachilar, sayohatni xush ko'ruvchi xaridorlarimiz yoki mijozlarimizga men diqqat e'tiborini mana shu joyga qaratmoqchiman. Qanday? Agar siz qaysi davlatga borishda bosh qotirayotgan bo'lsangiz, shuni ko'zingizni yumasiz, luboyga qo'lingizni shuni tekizasiz. Mali. Tamom, mana shu davlatga uchib ketaverasiz. Xullas, tanlash sizdan, ko'rsatish bizdan. Bugungi kuyni o'tkazmasdan oxirigacha tomosha qilaylik. Niyat qilib qo'ysak, kamida shuna qo'yib bizga ham nasib qiladi. Ketdik, davom etamiz. Uyimizning kirish eshigi 5-qavatdamiz, liftlik elitni dom, lokatsiya ham elit. Bulvarni qoq yuragida, bulvardan yo'laman deb niyat qilib yurganlar, shunchaki shoshilamiz. Bu uy birinchi marta ko'rishim. To'g'risi maqtash emas, lekin birinchi marta bunaqa proyektli, bunaqa jihozlangan, bunaqa sifatli ta'mir bo'lgan uyda birinchi bor ko'rishim. Sizlar ham menimcha birinchi marta ko'rayotgan bo'lishingiz mumkin. Aynan Samarqand bulvar hududida. Fikringizni albatta kommentariyada yozib qoldiring, men ungacha sizlarga bu uy haqida ma'lumot berib o'taman. 130 metr kvadrat skvoznoy, 5 xonadan iborat. Barcha mebel, texnikalar hammasi sifatligisidan qo'yilgan. Uyga shundoq kirib yashaymiz. Biz hozir ko'rib turgan joyimiz bu ham zal, ham oshxona, studiya deymiz. Yevropeski xonadonlardan bo'lyapti mana. Alohida stol-stullar, yumshoq mebel zonasi, bu yoqda dunyo xaritasi turibdi va bu yerda televizor tomosha qilasiz. Qalay? Zo'rmi? Atmosfera shunchaki bomba. Endi ayollarimiz uchun bu yerdagi qulayliklarni ko'rib chiqamiz. Texnikalar hammasi mavjud, Bosch kompaniyasidan olingan, juda ham sifatli. Kafel qilingan fartuklar, gaz plita, vichka, naborlarni qarang. Menga eng yoqqan tomoni mana bu parket bo'ldi. Oyna bo'lib yotibdi, ishonasizmi? Oyna. Shunchaki dahshat, bir so'zimdan aytganda. Xo'p, xonalar tuzilishi. Demak, bu yoqda spalniyalar joylashgan, bu tomonda ham bitta zal qilib foydalansangiz bo'ladi, bu yoqda yana bitta spalniya bor. Hamma xonada konditsioner, patologlar mana shunday ko'rinishda. Qaysi xonadan boshlasam ekan? O'zim ham hayronman, qaysini ko'rsatishdi. Mana shu yerdan boshlab ko'ramiz. Hammasini ko'rsatishga harakat qilaman. Undan oldin eshik haqida ma'lumot berib o'taman. Og'ir, juda ham baquvvat. MDF, PMDF emas bu. Haqiqiy yong'oqdan tayyorlangan eshik bo'lyapti. Videoda yetkazib bera olmayman bu narsani. Kelganda ko'rasizlar, juda ham sifatli eshik. Bolajonlar yotoqxonasiga xush kelibsiz. Buni qarang. Vay, vay, vay. Mashalloh, qanday ajoyib, ha? Havas qildim, to'g'risi. Sizlarga ham ilindim, iloyim hamma obunachilarimizga, hammamizga mana shunday chiroyli xonadonlar nasib qilsin. Bu yerda 3 ta bolajon uchun ajoyib sharoitlar qilingan. Alohida shkafi, kravati, alifbolar. Xo'p. Bu yerda 2 ta deraza bor, pardalar ilingan, konditsioner bor. Domning orqa tomoniga qaragan mana shunday ko'rinishda. Bu g'isht shunchaki aboy emas yoki rasm emas, bu o'zi mana g'ishtdan terilgan dekor bo'lgan devorlarimiz. Bu yog'i esa kosmetika kombinatsiya qilingan. Marhamat, navbatdagi. Lekin televizor juda joyini topdi mana shu yerda. Bu kattalar uchun yotoqxona. Mana bu joyga bitta televizor qo'yamiz. Dekor qilingan bu tomonlar va mana shunday ko'rinishda shkafni qarang. Devordan bir xil bo'lib ketgan, ichida xuddi shkaf yo'qday bu yerda, lekin shkaf yasatilgan. Zora konditsioner AUX'dan qo'yilgan ekan va mana bu joyda deraza. Xo'p. Davom etamiz. 130 kvadratli uy sal kattaroq bo'ladi, video cho'zilishi mumkin. Shuning uchun sabrlik bilan ko'rishingizni tavsiya etaman. Demak, sanuzelimiz. Marhamat. Sushilka deysizmi? Kir yuvish mashinasi 2 ta, bittasi yuvib beradi, ikkinchisi quritib berar ekan, sraz joyida. Bu yoqda dushava kabina qilingan. Umvallik. Mana patologlari ajoyib. Mana bu yerda ham shkaf yasatilgan, bemalol narsalarni qo'yasiz. Kiyim kechaklarni. Xo'p. To'g'rimizdagi xonani ko'ramiz. Xolodilnikda aytmoqchiman, muzlatkichda. Juda ham bahaybat xolodilnik turibdi bu yerda. Bir oyga yetadi oziq-ovqat. Bu yerda ham ota-onalar yotoqxonasi bor ekan, do'stlarim. Konditsioner bor. Mashalloh, mana joy namoz, namoz o'qishga ham joy bor. Xo'p, dekorativ, 2 spalni kravat, tumbichkalar bor. Bir lampalar qilingan va bu xonaning alohida yuvinish xonasi. Mana shunday ko'rinishda dushava kabina qilingan. Endi bulvar hududini ta'riflaydigan bo'lsam, hamma biladi, aytmasam ham, shaharda eng yuragi hisoblanadi, eng qimmat hudud, elitni rayon hisoblanadi. Juda ham ko'pchilik bu yerdan uy olishni orzu qiladi.
Çünkü yarışa bu joyni joyga ham juda ham qimmat yuradi. Mana bu zal. Bitta mehmonxona bo'ladi. Ayollarga alohida, erkaklarga alohida mehmonxonalar. O'zingiz ko'rib turibsiz, ta'mir go'zal, nihoyatda go'zal. Buni ta'riflashga tilojizlik qiladi. Xo'p, endi maqsadga o'tamiz. Bu uyimizga 180 ming dollar so'ralyapti, ya'ni kelishtirib beriladi. 6 qavatli tipamizda mansarda bor. 5-chi qavatda lift 24 soat ishlaydi. Doimo bor. Suv, gaz, svetda aytmasam ham bo'ladi, bilasizlar. Bulvar shundoq Inustlan yonida joylashgan elitni novostroyka. 180 ming kelishtirib beriladi. Videoda nima ko'ringan bo'lsa, hamma narsa qoladi. Shundoq produktdan kirib yashaymiz. Niyat qilganlar albatta bitta like bosib, izohda fikringizni yozib qoldiring. Ushbu videoni yaqinlaringizga jo'natib qo'ying. Hammaga rahmat. Hamma obunachilarimga mana shunday chiroyli uylar nasib qilsin.